Hakka oldun ki şöyle bak bu megap. Hakka şu şöyle tikle yaptık. Yani ne kılışımız gerek. Ştat bulmasa. Ne kılışın değil hakka? Bu da hazır tikilegen bulsa değil mi? Ştatı topken koyu gendi. Hem de bu ay. Resulüke'de iltimas ki gendi. Ya başka mı? Bir sıfatı da. Korumun ştatı bu hafta. Kursa buladı mı hakka onu? Ştat cadual. Rahbar çıkan bir kim? Ne kılışın değil mi? Tikle yaptı şu şöyle. Hopa. Hazmatta ştat yok mu? Yok. Ne olsam hafif gelişti böyle. Yok, şimdi yoğuzlarına süt tikile yaptı da bizim bir yana çıkıyor. Yok, yoğuzlarına yok. Süt yok. Yok. Süt biraz. Kabul kuruyor. Tikilensin diye eski coyga diye yaptık yok. Ama gün oldu. Eski coyga ne kadar sizin? Eski coyga mı? Koruvucu. Hı? Bu aldığın coyga ben su ekle. Neden ştat koyacak? Yok, ne coyga süt tacını mı? Uzis tasdiqlab turibsiz. Buyruq nima yo'q ekan, bitta shtab yo'q ekan. Ha nimaga olib kelishdi bu qiz aka? Bitta yolg'on gaplashyapti, yolg'on aytishyapti. Gasinsaga kim olib kirgansiz? Aka, nima yoqqa keldik hozir? Habibcha. Ha. Ajib, ya'ni ish joylari. Ish joylari, kimmi? Ish joylari. Çayrak var. Bende yürüyüş sıfatı da indi. Uzun uzun zorla sohbet kılı yaptı. Yürüyüş sıfatı da Koroğul ştatı bu mu? Bursa buladı mı hake onu? Ştat cadı aldı. Bu azdı mı bu hake? O şey büyüyor. Bizde bu azdı büyüyor. Bizde bu azdı. Yendi. Acırımdı. Hocalik bölümü etkilensin diye yaptı. Hocalik bölümü etkile yaptı. Aldığın joyları yaşıyor. Bu aldığın joyu bası o ki? Şarkı aldığın joyları. Aldığın joyu bası bası o ki? Siz yapırın şimdi bakalım. Hafta garajını kurulu vazifesi gömleyin deme. Hafta garaj. Aldığın buyruğu şuna kalmadı? Fakat bette 3-4 gün işlep duruyoruz ki başka bölümde olamaz, sporu oturmayız için ne kadar aykıyoruz. Yani direkt sayıda değil. Kaç an etti şu gapti? Uşu paytı, uşu maytke bu işten oldum. Garajı yok gelişti, sporu uçulik ya. Sayal kişisi indi siz bette duruyoruz, ben gene okulayım, ben sizi bölümde olamam. Bir anda bölümde, hazırca maytke durduruyor yapadık. Şu ne kadar durdu. Kim? Şundan keyin batta bu kurul vazifesi de turmay o'zining ishini qilmasdan gasinsada turibdi deb ismimdan raport yozishdi. Gasinsaga kim olib kirgansiz? Saydaliyev. Saydaliyev kim o'zi? Direktor, bosh direktor, Qorg'onani bosh direktori. Qorg'ona viloyat hududiy tarmoqlarini. Hududiy elektr tarmoqlarini bosh direktori. Saydaliyev Azizbek. Ha, ya'ni siz baqa olib kelgan, mana shu yerda ishlaysan degan mehmonxonada mana. Mana shu mehmonxonada ishlaysan degan. Mehmonxona. Ha. Lekin, siz uje joyingiz, iş faoliyatingiz olib borib turganingizda, Qorovul mehmonxonaga kirib oldi deganmi? Ha, ismlar raport yozishgan. Shunday qilib, to'g'rimi? Bitta shunaqa, shu Ulug'bek Mirzayev bilan Qolmatov Alisher ismdan raport qilganda, bu o'zini vazifasini qilmayapti deb, bitta mehmonxonada o'tirib olgan deb. Ha. Shunaqa deb ustimdan raport qilishdi. Sudda ajrimi bo'yicha Farg'ona viloyati fuqarolik sudi. Fuqarolik sudi. Fuqarolik sudda ajrimida nima yozilgan? Fuqarolik sudida o'sha qorovul vazifasiga tiklansin deb yozilgan. Ajrim chiqdi. Ha. Lekin bu mehmonxonada siz aytishingiz bo'yicha bizga nima yo'q, shtat yo'q, to'g'rimi? Bu mehmonxonada shtat yo'q, faqat bitta kasilyansha shtati bor edi. Kasilyansha shtati bor edi. Lekin qorovul shtati yo'q bu yerda. Sababi bu bino gasinsa mehmonxona hisoblanmaydi. Bu garajni balansi degan narsa. Garajning ichidagi o'sha rabochiylar dam oladigan joyi bu. Yuvinadigan dushivoylari, shunaqa joylari bular. Xodimlar vaqtga kirib, gaz desak-ku, tuyg'ulari yo'q. Yo'q, yo'q, shtat masalasi nima desak? Shtat masalasi shtatga, xo'jalik bo'limi qorovuliga, mashinaga ishga olingan opa.
şu buyruğa nisbatan itiroz qilgan sudda, şu joyda tiklash haqida buyruq chiqqan, aka qaror chiqqan, şu joyga qaytarib qo'yyapmiz. Yana boshqa yo'limiz yo'q-da bizda. Shartdan norozi bo'lib shartga ishga kirgan. Shartdan endi bekor qilib olishgan buyruq bilan ishdan, o'sha bekor qilingan buyruqqa nisbatan opa shikoyat qilgan, sud qarori bilan shu joyga tiklansin deb qaror chiqqan. Biz shu joyga tiklayapmiz. Yana nima qilishimiz kerak? Boshqa yo'l yo'q-da endi. Oldingi joylariga. Yo'q, ota mana qarang-da, sud qarorida xo'jalik bo'limiga deyilgan, to'g'rimi? Bo'limiga. Qurol vazifasiga deyilgan. Oldingi joylari shart bo'lganda shartdan endi korrupsiya bo'limini o'zini nizomi siyosatiga asosan tanlov bo'lmadi. Tanlov asosiy ishga qabul qilinishi kerak. Bu noto'g'ri g'ayriqonuniy buyruqni bildirgi bergan. Shunga asosan buyruqni bekor qilgan. Bekor qilib bu opani ishdan ozod qilib qo'yishgan. Endi opa shikoyat qilgan, xuddi shu buyruqni bekor qilishga so'ragan. Sud qanoatlantirdi, xuddi shu joyga qaytib tiklab qo'ydi. Biz xuddi shu joyga olib kelamiz endi. Uni biz boshqa joyga qo'yishga sudning qarorini bajarmagan bo'lamiz-ku. Mana olib kelib qo'yyapmiz. Masala shu endi bo'ldi, tamom. Endi uni shtat masalasi, boshqa masalasini endi hal qilishadi. Uni kadrdan so'raymiz, to'g'ri. Chunki shtat yo'qligi uchun oldin olgan, endi shtatni qanaqa qilib bo'lsa ham qilinadi. Demak, bunda hozir tiklagan bo'lsa, demak, shtatni topgan, qo'yganda endi viloyat respublikadan iltimos qilganmi, yo boshqa rahbar chiqqanmi, kim nima qilgan bo'lsa ham faqatki tiklayapti shu joyga, opa. Oldingi joyiga tiklayapti. Endi biz boshqa masalamiz yo'q. Xo'jalik bo'limiga, qurul vazifasiga tiklanyapti. Bu mehmonxona ham xo'jalik bo'limiga qaraydi. Xo'jalik bo'limiga qaraydi. Abduvohid Adilkadir keladi. Keladi hozir. Kelsa, demak, shtat jadvalida qurul shtati bor yoki yo'qligini aniqlaymiz. Shtatini ko'rsatadi agar bor bo'lsa haqiqatdan ham. Biz mo palon paytda ochdik, oldindan bor edi, isbotini ko'rsatadi. Kecha kelmadimi bu masalalar bo'yicha kelgan. Shu qarorga nisbatan bo'lyapti. Ota bekani ham chaqirtirdingizmi aka? Shu qarorni tiklab qo'ysak bo'ldi. Ha, endi birinchi masala shu. Birinchi masala shu. Bu mana bu sudni qarorini ijrosi. Ijrosi. Endi qolgan masalalarga masalan mana chiqqan videolarga e'tiroz bo'lyapti. Keyin mana hali sudga oxiriga yetmagan boshqa masalalar bor endi hali opa bilan bog'liq. Nega xolasalaring bu masalalarni ham gaplashaveramiz. Endi sudga bog'liq masalaga biz hozir narsa deyolmaymiz. Chunki sud ixtiyoridagi narsa. Uni biz muhokama qila olmaymiz. Buni haqqimiz yo'q. Uni qarorda nima degan bo'lsa, o'sha bo'ladi. Suddan oldin biz endi muhokama qila olmaymiz. Bu narsa noto'g'ri bu. Gassinsada men ishga qo'yilmaganman. Men qurul vazifasiga qo'yilganman. Aha. Qurul vazifasiga bu yerda gassinsa bo'lsa, mana bitta qurul mana olsa hozir men cherestri ishga keladigan bo'lsaman. Mandan keyin kim turadi bitta? Qonuniy qilish kerak bo'lsa, to'rtta qurul kerak bitta. Yo'q, opa, u ularning muammosida, qarang. Hozir sizni qurul shtatiga qo'ysin. Bizga shtat jadvalini ko'rsatsin. Haqiqatda biz ko'raylik, gassinsada qurul shtati borligini biz ko'raylik. U nechta odam oladi, nechta qanaqa smen bilan ishlatadi, ularning muammosi. Siz o'zingiz ish vaqtingizda kelasiz, ish vaqtingizda ketasiz. Qolgan narsa ularning muammosi. Bu men demoqchimanki, bu mehmonxonada bu shtat yo'qda, ertaga bular osongina bu shtat yo'qda bu korxonada zarar keltiradi. Yo'q desa o'zlari noto'g'ri ish qilgan buyruq chiqargan bo'ladimi? Yo'q desa, yo'q shtatga buyruq chiqarish mumkin emas-ku. Shtatga shtraf oldi bu, nima oldiligida ham. Bo'ldi-da, endi u sizning aybingiz emas-da, u yo'q shtatga buyruq chiqarish. Men prokuraturaga berishgandan keyin nakazani oldi. Ulug'bek. Ali. Shu shtatni noto'g'ri chiqarganim uchun shikoyat berilgan. Qaror ustida. Endi oliy sud ham bu qarorni o'z kuchida qoldirsa, yo xizmatda shtat yo'qmi? Yo'q aka, yo'q. Nimaga olsam olib kelishdi bu? Yo'q, endi yo'q joyga sud tiklayapti-da, bujun yana chiqdi. Yo'q, yo'q joyga. Yo'q, sud yo'q joyga. Yo'q joyga tiklamaydi. Sud biraz qabul qilay, tiklansin eski joyga deyapti-ku. Ana buyruq bo'yicha. Bilasizmi siz? Eski joyim qoruvchilik avtogaraj. Yo, men bilganim shatga deyilgan. Siz bilmasdan gapiryapsiz. Shatga deyilgan shu joyga tiklanyapti endi. Endi sudni qarori agar o'z kuchida qolsa, oliy sud qarorini respublikaga beramiz. Shu ijro qilish kerak, shtat srochno ochinglar deymiz. Ochib beradi. Aka, eski joyga deyilgan joyni topib beringman aka. Mana o'zingizni hujjatlaringiz aka. Eski joyi degan joyga. Eski joyi degan yozuv yo'q bitta. Bitta aka, to'xtab turing.
Ha, mana don uka. Biz masalani oldingi ish joyi shet bo'lgan. Aka oldingi ish joyi bad bo'lmagan. Qat bo'lgan. Aka shtat bo'lmasa qanday bad ishlaydi aka? O'shaning uchun qarorni bekor qilib yuborganmiz. Bu buyruqda, o'sha buyruqda qaytadan masalani bo'lyapti sud qaroriga asosan. Yo'q, Shukat aka, to'xting, Shukat aka. Biz badga talashib qo'yganmiz, mana shoirdan o'zi guvoh. Men to'g'risini aytaman, kecha ham aytdim aka. Masal maqsad masalani hal qilib. Yo'q. Batta yolg'on gaplashyapti-da, yolg'on aytishyapti. Siz qadr keladi, biz qadr keladi birinchi. Ikkinchidan ishni yo'qishatga buyruq chiqarildi. Uchinchidan oliy sudga kassatsiya berilgan deyapsiz, hozir qonun. 301 norozilik bo'layapti. Kelishuv bo'lmaydi bitta bu holat. Abdog'i, abdog'i mana. Oldingi opani ishlagan joyi, ishga qo'yilgan joyi shartmi? Yo'q. Matbaa. Garajda qurildi. Siz bilmaysiz, bilmasan gapiryapsiz. Siz kimdir gapini gapiryapsiz. Shtat yo'qmikan Sabirlarim mehmonxonada? Yo'q, mana. Lekin buyruq yo'q joyga chiqarilgan. Bu uje noqonuniy chiqarilgan buyruq hisoblanadi. Agarda masjidga chiqargan bo'lsa, masjidda ishlaysan deydigan bo'lsa, bu uje noqonuniy chiqargan buyruq bo'ladi nima tarafdan, aka? Masjidga olib kelyapsizlarmi yoki shtat yo'q joyga beryapsizlarmi? Viloyat sudini anjirima bajarilishi kerak-ku bari. Ularga kassatsiya to'g'ri tushgan. Ya'ni bo'limi. Qarovlar, ijro qilish kerak, sud qarorini ajrim ijro qilish kerak. Agar oli sud bekor qilsa, o'sha bekor qilgan endi. Xo'p, masalan, mohiyati mana shtat yo'ligidan kelib chiqib, siz bildirgi beraverasizmi? Mani yo'q shtatga berilganlik bo'yicha bildirgi beraverasiz. Shaffof ko'rilsa, mana buyruq bo'lsa, hozir siz masjidga ishlaysan deb olib kelyodingiz o'zi aslida, to'g'rimi opani? Lekin biz sizdan yo'riqnomani, shtat jadvalini so'raganimizdan keyin buyruq yo'q ekan deyapsiz. Mayli. Buyruq emas. Shtat yo'q. Shtat yo'q ekan deyapsiz. Ha, shtat yo'q ekan deyapsiz. Nima yo'q shtatga buyruq chiqqanda? Ha, yo'q shtatga hozir buyruq chiqaryapti. Ya'ni kadrlar bo'limi nimani boshlig'i. Kadrlar bo'limini boshlig'i yo'q joyga hozir chiqaryapti mana. Hozir olib kelyapti. Ertaga mana haqiqatdan opani gapi tasdiqlanyaptiki. Qorovul gasinsaga kirib oldi deb turib, yana bitta nima dallobnoma qilasizlar qilinardi-da, ding qaytib uchirib yuborilardi. Maqsad shu bo'lgan ekan-da, mana aka. O'zingiz tasdiqlab turibsiz yurist sifatida aka. O'zingiz tasdiqlab turibsiz, buyruq nima yo'q ekan, bitta shtat yo'q ekan deyapti. Nimaga olib kelishdi bu yerga biz aka? Hozir. Ya o'zi olib kelgandan tashqari ham o'zi buyruq noto'g'ri qonuniy chiqqan u. Mana aka o'zi yurist biladi. To'g'ri chiqqanda bo'lyapti. O'shanchi bekor bo'lgan. Yo'q, mana o'zingiz yuristsiz, to'g'ri. Chiqyapti. Shtat yo'q joyga buyruq chiqarib bo'lmaydi. Mana masala o'shanda boshida shunaqa bo'lgan. Shtat yo'q joyga buyruq chiqqan, o'sha buyruq bekor bo'lgan. Sizlardan o'tganmi? Yuristdan o'tadi-ku. Yo'q, o'tgan. Noto'g'ri o'tgan sizlar. Yo'q, o'tgan. Endi shtat paydo bo'lgan degan bizlar. Bu shtatni oxirigacha ko'rmaganmiz deb buyruq chiqqan, ishga qabul bo'lyapti. Topilyapti. Sud endi qaytadan bu to'g'ri bo'lgan, bu joylab qo'yyapti-da o'sha joyiga. Endi biz yana shu joyga qaytarib joylayapmiz-da. Endi shikoyat oliy sudga nimasi qaror hal bo'lsa, unga qarab turib, keyin Facebook'dan shtat so'raymiz. Yo'q, unga cho'rab sudda ajrimini ijro qilish kerak. Mana ijro qilyapti-ku. Aloqa qayerdan? Yo'q joyga ham aytish shart. Oldin ham yo'q joyga bo'lganda bu. O'sha joyga tiklayapmiz-da. Alo. Yo'zoy. Ketdi yana. Ota kamilan gaplashaylik. Men Abdulhamid o'zini adib.